Если ты заблудал в темноте, но ты ищешь дорогу обратно. Sizga tabriklaymiz. Xudo xohlasa, Aziz aka haydayvergan geliklarni olganingizga ham Заблудившийся неоднократно. Ты вспоминай меня, брат мой. Oldi berdi shartnomasi katta ko'rishinglar mumkin. Hech qanaqa kreditlarsiz, qarzlarsiz bizdan hadya sizga mashina, moyi bilan haydalmagan. Tabriklaymiz. Yaxshi xizmat qilsa, bitta o'tirib ko'ring хотя бы. Bismillahirrohmanirrohim. Adirarga niyat qilgan ekanlar, o'zlari gapiradilar. Ноль пробег вообще. Nol. Hurmatli do'stlar, hamshaharlar, hamyurtlar, mana notarius, mana Anvarbek kecha shunaqa bo'ldiki, telefon qildim, Instagramlar bilan bog'landik va menga pasportingizni jo'nating dedik, shunaqa bo'ldimi? Keyin 10 minutdan keyin bilet olindi. 10 minutga bilet oldim. Bilet olindi va taklif qildik, keldilar. Moshina mashmashasi bo'lib ketdi oxirgi payt sportchilar orasida, biz ozgina uyalib qoldik. Shuning uchun qilgan ishimizga sabab o'sha bir ikkita boshqa davlatdagilar bizani ustimizdan kulganda ham bo'lgan videolarni ko'rdim. Ya'ni o'zbeklar bir birini go'shtini yeyapti degan joyda bizga ozgina og'ir botdi. Shuning uchun biz shundoq avtozonga telefon qildik. Nech pul dedik, baraka qildik. Anvarbekka telefon qildik, sizga sovg'a bor dedik. Sportchi aka ukalarimizni ichida o'zimiz ham bo'lganligimiz uchun sportda noni juda og'ir. Kiyimiga yetsa vitaminizasiga yetmaydi, unisiga yetsa bunisiga yetmaydi. Agar oilali bo'lsa undan ham og'ir. Shuning uchun biza chin ko'ngildan shu ikkita kamar egasi ukamizga shu mashinani o'z nomlariga hech qanaqa kreditlarsiz, hech qanaqa narsalarsiz оформить qildik. Yaxshi kunlarga haydasinlar, o'zlari ham ikki og'iz gapirsinlar. Aziz akamiz, kattakon rahmat. Keldim. Mashina o'zim nomimga, hech qanaqa kredit krediti yo'q. Договор lar o'zim nomimga, nol пробег akam. To'g'risi man birinchidan man bunaqa katta sovg'a deb o'ylamovdim. И umrimda manga hech kim bunaqa katta sovg'a qilmagan ham. Hozir to'g'risi manda ancha hayajon, bu hammada ham bo'ladi manimcha. Qo'l qo'yganlarida ham ozgina Qo'llarim qaltiradi. Даже yaxshi почерк im ham o'xshamay qoldi. Niyat qilib yurardim, nasib bo'lsa man ham ko'plarni ko'rib havas qilib yurardim. Dadajonimga mana bir moshina sovg'a qilsam deb, mana Aziz akam tufayli man shu dadamga nol пробег li moshinani olib borib sovg'a qilaman. Aka, avvalambor sizga kattakon rahmat. Bayroq bayroq ko'taring, 100 ga Inshaalloh. chiqishingizga ishonamiz. Обязательно. Biz hech qachon sizlarga hech narsa demaymiz, do'stlar. Biz bu ishlarni yoki kimdir tanilish uchun emas, chunki mani o'zimga yarasha auditoriyam juda katta. Наоборот, so'nggi paytlarda taniqli bo'lish emas, taniqli emas bo'lishga harakat qilyapman. Просто bo'layotgan nohaqliklarga chidolmadim, jim tura olmadim, imkoniyatdan kelib chiqib shu ishni qildik. Albatta, yaxshi fikrlar bo'lsa kommentda qoldiring. Sizlarga ham Anvarga natijasi kabi bir emas, ikkita emas, 10 talab kamarlar nasib qilsin, sportchi aka ukalarimizga UFC cho'qqilarga chiqinglar va yangi mashinalarni egasi bo'lib yuringlar. Undan-da katta natijalarga chiqinglar. Biz esa qo'limizdan kelgan aka ukalar, biznesmenlar bo'ladimi, boshqalar bo'ladimi, qo'llab turish hech qachon esimizdan chiqmasin. Chunki biza bitta osmon ostida bitta vatan bayrog'ini hamma har xil yo'nalishda ko'tarib yuribdi. O'shaning uchun hammanglarga nasib qilsin. Yaxshi fikrlar bo'lsa kommentda qoldiring. Yana Bilishga intilishga, nimanidir xohlaganda. Qaniydi menga ham kimdir shu gaplarni aytganda. Endi boshlaganda 16 yosh bo'lganimda, ko'zim to'la yosh bo'lganda. Ishon, hali oqlanadi barcha bu yo'qotilgan yillar soni. Seni qoningda jadidlar qoni. O'zing ham ishonmasang, orzularing ushalmaydi. O'zingga o'zing ishonmasang, hech kim ishonmaydi. Xohlasang ucha olasan, seni hech kim usholmaydi. O'zing ko'taril, yulduzlar oldinga tusholmaydi. Sen yolg'izmassan, orzuing bor seni. Bekorchi emassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq maqsad va makoning bor seni. Harakat qilsang, olov kabi qoning bor seni.